Пульс Груха. Ишқим ўзимни йўқур, кўнглим ўз қасри. Қилар қанчани до, эшитган сўзини. Суйган бу дилимни қара ёндирдиш, меҳрим сўндирдиш. Йўққа чиқди бу иш. Суйган бу дилимни қара ёндирдиш. Mehrim sondirdi ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga ko'p edilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega ko'ndi bu ishq? Nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Hey, nega ko'ndi bu ish? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Meni yodimdan chiqdi sevaman deyishing. Endi istamayman yonimda bo'lishing. Mana nilar bo'ldi, tamom bo'ldi bu ishq. Tamom bo'ldi bu ishq, yo'qqa chiqdi bu ishq. Yodimda menga ko'p dedilar, unga bog'lamadim. So'ngida sening hislaring nafratga bo'ldi kafil. Nega ko'ndi bu ishq? Nega so'ndi bu ishq? Yolg'on bo'ldi bu ishq, yomon bo'ldi bu ishq. Hey, nega ko'ndi bu ishq? Nega so'ndi bu ish? Yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. Yolg'on bo'ldi bu ish, yomon bo'ldi bu ish. X-Factor sahnasida impuls guruhi edi.